Mening ismim VVGNJ. Qarang, qanday baquvvatman. Meni devor ichiga, штукатурка ostiga bemalol ko'mavering, umuman qo'rqmayman. Oy, качок, buncha jiddiy bo'lmasang. Sen zo'r bo'lganing bilan odamlar ko'pincha mendan foydalanishadi. Men PVC kabelman. Seni nimangdan foydalanishadi? Mana men yonmayman, tutamayman. Jiddiy montaj uchun faqat meni tanlashadi. Chunki men yumshoq va egiluvchanman. Meni удлинитель qilishsa yoki dazmolga ulashsa, mazza qilaman. Ammo devor ichiga aslo ko'mmang. Menga ham o'rin bormi orangizda? Men PUGMP kabelman. Arzon, yumshoq, yapaloqligim sabab xohlagan joyga o'rnasha olaman. Sen yaxshisi gapirma, qiltiriq. Seni deb qancha uylar yonib ketyapti. Boshimizga bitgan balosan, sal нагрузка ga qizib ketyapsan-ku. Shu ishni bekor qilding-da, качок. Qara, bechorani ingichka qalbini chil-parchin qilding. Har holda bir oilamiz-ku hammamiz. Battar bo'lsin. Ertaga biror kishini uyi buni deb yonib ketsa, u odamni yig'isi bundan qattiqroq bo'ladi. Haqiqat shunaqa achchiq narsa. To'g'ri, xavfsizlik o'yinchoq emas. 22 yil.